Assalamu alaikum, hürmetli talebeler. Ovoz eshitilyapti mı? Eshitilyapti. Yaxshi. Bugün sizler bilen ahirgi maruza, yani bo'g'in ve biriktiruvchi to'qma kasalliklarini tizimli holatda shikastlanganda bemorlarda tashxis qo'yish asoslari, yani asosan tizimli qizil bo'g'ichi, tizimli sklerodermiya, reumatoid artrit ve deformasyonluğu osteoartroz kasalliklari hakkında to'xtab o'tamiz. Keyingi bosqichlarda fakültet, gospital terapiya fanlarda bu kasalliklarni sizlar yanada chuqurroq, yani ularning shakli, davolash usullari, erta tashxis qo'yish ve boshqa demak klinik jihatlari bilan tanishasizlar. Bu reumatologiya sohasiga oid bo'lgan kasallikdir. Lekin umum ameliyat shifokori sifatida sizlar bu kasalliklarni bilan tanishishingiz kerak, chunki bu bemorlarga birinchi umum ameliyot berish mumkin bo'lgan yordamni berib, tashxis qo'yib, ayniqsa erta tashxis qo'yib, ularni mutaxassisga yo'naltirishingiz lozim bo'ladi. Avvalo bu kasalliklarni o'zi nimadir? Avvalo nima uchun tizimli bo'g'in biriktiruvchi to'qma kasalliklari bilan og'rigan bemorlar haqida gap boshladikki, ma'lumki qo'shuvchi to'qma bu barcha a'zolarda: mushak, bo'g'in, yurak, jigar, buyrak, asab tizimi, barcha tizimlarga xos bo'lgan to'qmadir va buni tizimli, ya'ni sistemali bir paytda uni yallig'lanishi, ya'ni uni shikastlanishi bu autoimmun mexanizmga, patogenezga ega bo'lgan immun yallig'lanish hisoblanadi. Shuning uchun ham bu kasalliklarni o'z vaqtida erta diagnostika qilish, tashxislash, shuningdek davolash ancha muammolarga egadir. Ularni turli xil shakllarini, sizlar klinik shakllarini tanishganingizda yuqori bosqichlarda o'zingizlar amin bo'lasizlarki, bu kasalliklarni prognozi ham bir muncha og'ir hisoblanadi va davolash samarasi ham ma'lum darajada cheklangandir. Mana barcha autoimmun kasalliklar, bronxial astma, bu haqda tanishib chiqdinglar, nefrologiya sohasida, kechirasizlar, nafas a'zo kasalliklarida yoki glomerulonefrit, buyrak kasalliklari nefrologiyada tanishdinglar. Shunga o'xshash turli xil kasalliklar, jumladan autoimmun gepatit va hokazo mavjudki, ularning asosi autoimmun immun yallig'lanishga asoslangani uchun ularni davolash usullari ham ma'lum darajada immunopatogenetik mexanizmlari ham bir-biriga yaqin hisoblanadi. Shuning uchun ham bu biriktiruvchi to'qma tizimli shikastlangan vaqtda suyak mushaklari tizimida ayniqsa bu kasallikni rivojlanishi va shuningdek ichki a'zolarda teri, shilliq qavat va hokazolarda rivojlanishida o'ziga xos belgilar mavjud. Va bu belgilarni, shikoyatlarni biz asosiylarini mana keltirdik. Ya'ni bo'g'imlarda, umurtqa ham bu demak bo'g'imlarni bir turi, umurtqada va mushaklarda og'riq. Og'riq darajasi turli xil bo'ladi. Ba'zida kuchli og'riq, ba'zida esa simillagan, susaygan og'riqlar bo'lishi mumkin. Shuningdek bo'g'imlarda keyinchalik harakatning cheklanishi va harakatsizlanish holati. Bo'g'inlar demak
Yani bir var bu kasalliklerde asosiy şikayetler hakkında toxtaymiz. Burunlarda, umurtkada ve müşeklerde ağrı. Burunlarda hareket çekilenişi ve hareketsizleniş haleti. Çünkü kuşucu tokma, küçülü immun yallıqlanış ve çandık haletke ötüş neticesi de burunlarda hareket çekilenedir. Şunindek müşeklerde ağrı, ularının tonusunu pesayış hesabıge hareket çekilenişi. Şunindek ismeler, hararet kudarılışı. Terde hılmahıl taşmalar payda buluşu. Fakat gene mene tizimli kızıl bölgede 20'den artık eritimiyanı türü, taşmalarını türünü tafavut yetişimiz mümkün. Teride şiş haleti, indurasiya, yani ziçileşiş haletlerini kuzatışımız mümkün. Kaf barmaqlarını soğuk katışı, kuzdan keçirgende ise o karışını kuruşumuz mümkün. Şunindek yüz mimikasını uzgarışı, terini tartılışı, teri haletini uzgarışı, onu kuruklaşışı, tez hücrelerini kutuşu ve türlü hıl büzülüşlerini kuzatışımız mümkün buladı. Şunindek burunlarda deformasiya haletlerini kuzatamız. Yani bu kasalliklerin asasi sebepleri nimadi? Bu haqda reumatologiya sohasida aniq bir fikirler mavjud emas. Lekin tahminler mavjud ki, masalan, autoimmun kasalliklarini kelib chiqishida ma'lum ki, ko'pgina xavfli omillar mavjud va ko'pincha mana shu bilan bog'laniladi. Birinchidan reumatik isma, ya'ni reumatizm kasalligini asorati sifatida. Ba'zida turli infeksion o'choqlar, angina, skarlatina, surunkali tonzillit kasalliklari, shuningdek infeksion kasalliklar, bruselyoz, dizenteriya, gonoreya kasalliklarida burunlarning shikastlanishi, artritlar shaklida. Shuningdek tanani kuchli sovuq qotishi natijasida. Ba'zi dori vositalarini, jumladan sulfanil amidlar, antibiotiklarni, shuningdek tuberkulyozga qarshi dorilarni, sitostatik dorilarni, ba'zi vaksinalarni norasional ishlatilishi. Ba'zida esa irsiy moyillik sababli bo'lishi mumkin. Shuningdek allergik kasalliklar, anafilaktik shok, bronxial astma, ya'ni autoimmun jarayonga ega bo'lgan boshqa yondosh kasalliklarni asorati deb hisoblanadi. Albatta bular bir aniq yo'nalishga ega emas, lekin bemorni anamnezini yig'ganda albatta biz mana shu kasalliklarga infeksiya o'choqlariga e'tibor berishimiz lozimdir. Birinchi mana bu kasallik tizimli ikkituruvchi to'qima kasalliklaridan bu qizil bo'g'icha. Nima uchun qizil bo'g'icha deyiladi? Bu o'xshatish. Ya'ni mana ko'rib turibsizlarki, 12 yoshli qizchani rasmini slaydda ko'rsatilgan yuzida qizil simetrik toshmalar, eritimiya holatlari. Mana shunday qizil holat ikkita yonoqda bo'g'ini bolasida kuzatilar ekan. Uni og'zi, burun sohalarida xuddi shunday toshmalar bilan tug'ilar ekan. Shuning uchun uni o'xshatish qilib tizimli qizil bo'g'ichi deb atalgan. Ruschasiga SKV, sistemni krasniy valchanka. Bu mana ko'rib turibsizlarki, mana shu toshmalarni 20'dan ortiq xili bo'lishi mumkin ekan. Va ular doimo simetrik bo'ladi va shuningdek ko'proq tanani quyoshdan himoya qilmagan joylarda, qo'l oyoqlarda, ayniqsa tizza sohalarida, yuz sohalarida paydo bo'ladi. Va bular ko'pincha subyektiv hech qanday sezgi bermaydi bemorlarga. Faqatgina uni ko'rikdan o'tkazganda biz payqashimiz mumkin bo'ladi. Mana ko'rib turibsizlar, xuddi shu bemorda bo'g'inlarni ustida, tizza bo'g'inida, shuningdek mana qo'l bo'g'inlarida, panjalarida ham xuddi shunday eritimiya toshmalarini ko'rishimiz mumkin. Terini shikastlanishi bu asosiy diagnostik ko'rsatkich hisoblanadi. Ya'ni bu tizimli sklerodermiya kasalliklari hisoblanib, terini zichlashishi, kollagen tolalarini ko'p miqdorda o'sishi natijasida immun yallig'lanishni asosiy natijasida yuzaga keladi. Bu terida, ayniqsa yuz sohalarida shish, terini qattiqlashishi, indurasiya,
yüz, kol pəncələrdir. Şunindək keyinçəlik isə atrofiya bilan keçuvçi basqıçlı tipik sklerodermik özgərişlər əsasən qan tomirlarda uçraydı. Və bu trofik büzülüşlərə, yəni mikrosirkulyasiyanın büzülüşü nəticəsində maddə almaşınuvu, kislorod almaşınuvu büzülüb, hipoksiya halatları yüzə gəlir və o yerdə yallıqlanış, yaralı özgərişlər, yiringli cərəyanlar və şunindək tırnaqların deformasiyası, uvalanıb düşüşü, şunindək saçlarını tökülüş kəbi halatlarını küzətişimiz mümkündür. Tizimli sklerodermiyada, mənə körüb tırpsilək ki, bazı da yüz ifadəsindən ham diagnoz qoyuş mümkün. Yəni, yüz şişədi, tokmalar qatdırlaşadı, indurasiya halatı gəkilədi və yaş bemar bosa ham yüzügə acın düşkəngi oxşagan niqab suman mimikasız yüz yüzügə gəkilədi. Yəni, bunu ağız atrafı da acınlar payda bulub, onu kiset oxşatılardı, kiset suman acınlı yüzügə gəkilədi və öyle vertikal halette caylaşkan bulədi. Və şunun üçün ham mənə şunu deyə özgərişlər tənənin başqa qısımları da ham küzətilərdi. Mənə cümlədən qol barmaqlarını əhəmiyyət qılıydı. Qol barmaqları səsiskəgə oxşatış ibarəsi var. Qol düşünqə oxşat şişədi və qatdırlaşadı indurasiya xüsabıgə və ondan təşqəri ağıq payda bolədi və boğunlarda xərəkət çəkilənədi. Çünki barmaqlarını terisini qatdırlaşışı nəticəsində onların xərəkətçiliyi ham pəsəyib barədi. Mənə qorub durub siləki slaytda barmaqlarını korsatıb qoyulgan. Və əlbəttə bemar mənə şu şiş indurasiya xüsabıgə ağıq sezədi və ondan təşqəri qan aylanışı büzülədi. Aynısı ayaq pəncələri də büzülədi. Bunu reno kəsəllik edib, Allah ki də kəsəllik sifətdə bəyan etilədi. İndi mənə şu birinci oranda boğunlar sindromu yüzüge çıxadı ki, çünki boğunların hərəkəti en avvala terdəgi xoşuç toqmanı osuşu təsir qıladı. Çünki o yerdə ağır, şimdi de boğunların hərəkətinin çəkilənişi, bazı da hərəkətini umumən toxtatış bilgiləri ham mühüm əhəmiyyət ki egədir. Fakat yine bir boğun emas, köpçülü boğunda, yani poliartralgiya, yani ko'p bo'g'inlarda og'riq paydo bo'lishi ham mana shu kasalliklarga xos. Mana slaydda ko'rib turibsizlarki, qo'shuvchi to'qmani o'sishi natijasida va barmoqlarni terini zichlashishi natijasida barmoqlarni qiyshayib ketgan holatini deformatsiya bo'lgan holatdan sizlar. Ayniqsa bu rentgenologik tekshiruvda mana bosh barmoqni rentgenida ko'rinib turibdiki, kalsiy miqdori ko'payib ketib, bu kalsiy demak barmoqlarni bo'g'inlariga o'tirib qoladi, cho'kadi va ularni o'z navbatida shikastlaydi. Buni tuberije Weissenbach sindromi deb ataladi va bu rentgenologik asosiy sindrom hisoblanadi. Mana shu kasalliklarni erta aniqlashni bir turi hisoblanadi. Chunki bu kasallikda nafaqat immun tizimi balki barcha modda almashinuvi ham buziladi. Bu haqda hozir laboratoriya ko'rsatkichlarida yana to'xtaymiz. Mana hozir bemorni ko'rib turibsizlar, og'iz atrofida vertikal burmalar, yuz va barmoqlar tomirlarini kengaygani, ya'ni bu qon tomirlarining shikastlanishidan kelib chiqyapti. Barmoqni terisini taganglashgani, zichlashgani va mana bu bemorlarda hozirgina aytgan reno kasali vujudga keladi. Barmoqlarga ahamiyat qilinglar, shishgan, sosiskaga o'xshagan holatni egallaydi va yuz esa ajin bosgan holatda. Keyingi kasallik bu reumatoid artrit. Nima uchun bu reumatizmga aloqasi yo'q? Reumatoid degani reumatik ismi, ya'ni reumatizm kasalliklariga xos bo'lgan ba'zi belgilar bilan kechgani uchun, bo'g'inlarni shikastlagani uchun buni reumatoid artrit deymiz. Aslida bu ham tizimli, demak bo'g'in atrofidagi qo'shuvchi to'qmalarni shikastlanishidan, immun yallig'lanishidan kelib chiqadigan kasallikdir. Buni sabablari haqida biz to'xtab o'tdik boshida, barchasiga xos bo'lgan. Demak bu kasallikda oyoq panjalaridagi bo'g'inlar, tizza, qo'l barmoqlari ko'pincha shikastlanadi.
ularının belgileri elbette ağrıq, burunların şişi, hareketinin çekilenişi, şunun da keyinçeli deformasiya haletlerini bize küzetişimiz mümkün bo'ladi. Malum ki sağlam adamda burunlar ortasında sinovial tırkış bo'ladi ve o yerde demek sinovial suyuqlik mavcud bo'lib ve o burunlarını bir-biriga tegishidan himoya qiladi hareket vaqtida ve şunun da sinovial boşluk malum bir uzağa malum bir mesafede joylashgan bo'ladi. Çünkü burunlar bir-biriga qattiq hareket paytida ishqalanmaydi. Lekin bu suyuqlik immun yallig'lanish boshlanib, suyuqlik ketgan sari albatta burunlar bir-biri bilan ishqalanadi ve natijada ularning tog'ay qismi shikastlanib ko'chadi. Suyak bir-biriga ishqalanish natijasida demek kasallik kelib chiqadi. Mana ko'rib turibsizlarki, reumatoid artritda barmoqlarni qiyshayib deformasiya holatiga kelgani. Mana bemor panjasi va yonida esa uni rentgenologik tasviri, ya'ni suyaklarda bo'ladigan o'zgarishlar tasvir etilgan. Keyingi kasallik bu osteoartroz hisoblanadi. Ya'ni bu bo'g'inlarda immun yallig'lanish natijasida modda almashinuvini buzilishidan kelib chiqadigan kasallikdir. Mana ko'rib turibsizlarki, sog'lom odamda tizza bo'g'inining holati va kasallik vaqtida demak bo'g'inlarni yemirilib, sinovial suyuqlik chiqib ketish natijasida hosil bo'lgan distrofik o'zgarishlar. Va ko'pincha bu distrofik o'zgarishlar orqaga qaytmaydi. Natijada ularni davolashda aynısı deformasiya bo'lgan oxirgi bosqichida faqatgina suvni bo'g'in qo'yiladi bemorga. Ya'ni dori-darmonlar bilan ularni davolash qiyin bo'ladi. Mana ko'rib turibsizlar, tosh bo'g'inini chanoq bo'g'inini deformasiyalovchi osteoartroz. Ya'ni bo'g'in harakat qiladigan kosachada deformasiya ve bo'g'inning üstü ham deformasiyaga uchrashish natijasida bu kasallik vujudga keladi. Bemorda kuchli og'riq, qadam bosganda ham og'riq ham cho'loqlanish, ya'ni yoki harakatni cheklanishi yuzaga keladi. Keyinchalik esa deformasiya holatlariga ham olib kelish mumkin. Mana shu holat mana rentgenologik tasvirda ko'rinib turibdiki, ya'ni bo'g'inlar og'o tirqishni haddan tashqari kamayib ketishi ve suyaklarni bir-biriga harakat vaqtida ishqalanish holatini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana ko'rib turibsizlarki, hozir o'tilgan barcha kasalliklar bu qo'shuvchi to'qmani tizimli kasalligi. Ya'ni qo'shuvchi to'qmada immun yallig'lanish boshlanishi bo'g'inlarda, ichki a'zolardagi nafaqat biz hozir faqat yuzaki ko'rib chiqdik asosiy qismlarni, lekin yurak, jigar, oshqozon ichagi va boshqa a'zolardagi qo'shuvchi to'qmalar ham ma'lum bir shikastlanadi va ularni bu shakllarini sizlar yuqori bosqichda sizlarda fakultet terapiyada yana batafsil bayon etishadi. Endi mana hozir biz ko'rdikki, bo'g'inlarni rentgenologik ko'rsatkichda tafovut etamiz. Tashqi ko'rinishda ham ba'zi bir toshmalar haqida, bo'g'inlarni deformatsiyasi haqida gapirishdik. Lekin laboratoriya ko'rsatkichlari bu aynan autoimmun jarayonligini ko'rsatuvchi va shu kasalga xos bo'lgan ba'zi bir o'zgarishlar mavjudki, ular tashxisda muhim ahamiyatga egadir. Mana jumladan glikoproteinlar, ular sizlar biokimiyadan yaxshi bilasizlar. Alfa 1, alfa 2, beta globulinlarini oshishi hisoblanadi. Seromukoidlar, gapta globinlarini oshishi. Seruloplazmin, ya'ni alfa 2 globulinni mis bilan birikkan qismi bo'lib, mana shu miqdorini oshishi. Bular ham aynan autoimmun jarayonni ko'rsatuvchi omillardir. Sog' odamda C reaktiv oqsili bo'lmaydi, lekin bu oqsilni paydo bo'lishi nafaqat mana reumatizm kasalligi, balki mana qo'shuvchi to'qma tizimli kasalliklariga ham xosdir. Shuningdek, glikoproteinlar, ya'ni oqsillarni uglevod bilan birikkan komponentlari, buni biokimiyada o'tgansizlar, geksoza, fruktoza, galaktoza, peptozalarni ham miqdorini oshishi. Qonda fibrinogen oqsil miqdorini oshishi. Reumatoid omillarini musbat bo'lishi.
Eliye hücreler fenomenini, globulin asası da payda bölgedigen, eliye fenomeni bu köprak tizimli kızıl borucu keseliğe hastı. Şunindek bu barca autoimmun keseliklerine has bulan, bunu bronchial asmada, nefrit keseldi, autoimmun hepatitlerde hamsıyla bilen utkamıza, antinükleer cereyon. Ve DNK'ye, hücre yadrosu'ya nisbeten antitelaların payda buluşudur. Yani köpünce bu keselliklerde yallıklanış bu saham, infeksiyanı bize topmayımız, streptokok, stafilokok, pneumokok ve hokaz olan. Belki bunların antigeniye nisbeten hasıl bulgen ve hücrelerini yadrosu'ya nisbeten, mitochondriyası'ya, mikrosoması'ya nisbeten ve DNK'ye karşı payda bulgen antitelalar payda buluşunu kuzetermiz. Yani bunlar uz buzulgen hücreleri buzulgen hücreler antigen bulup şikaslenge. Ular uz hücresige azasige karşı kuruşer. İmmun statüsünün buzuluşu streptokok antistreptokinaza antistreptogelonidaza fermentlerge karşı antitelalarını payda buluşu. Bunlar ham malum derecede korup durup sile reumatizm keseli, reumatik isme keseliğini ham malum derecede bu keseliklerini yüzüge geliştiği ahemiyetinden ibaret buladı. Yani hazır korup durup sile ki autoimmun cereyonge tigişli bugan laboratuvar kursatikçiler ucudu ku. Yani adette mene eritrosit çöküş tezligi, leukositoz kabı, bu umumi yallıqlanışki has bölgen, ismelashga xos bo'lgan ko'rsatkichlar albatta kuzatilishi mumkin. Lekin mana shu immun jarayonlarini hisobga olgan holda bemorlarni davolash asosan nimadan iborat bo'ladi? Barcha autoimmun kasalliklarga xos bo'lgan, ya'ni sitostatiklar va gormonal preparatlar, glikokortikoidlar bu asosiy demak preparatlar hisoblanadi. Gormonal preparatlar, metilprednizolon, prednizolon, dexametazon, bunu yaxşı bilesiler. Sitostatiklardan azatiyaprin köp miqdorda qo'llaniladi. Shuningdek, ba'zida hozirgina aytdikki, bizi mikrosirkulyatsiyani buzilishi, modda almashinuvini buzilishi bilan sodir bo'ladi bu kasalliklar. Albatta, ularga mos holda mikrosirkulyatsiyani me'yorlovchi, modda almashinuvini me'yorlovchi albatta qo'shimcha dori vositalari qo'llaniladi. Albatta, bularga xos bo'lgan dieta belgilanadi. Mana bu asosiy, demak, uni davolashni asosi, lekin uni klinik shakliga qarab bu kasallarni davolash turlari, ularning sxemasi, dozasi va hokazo haqida sizlar yuqori bosqichda fakultet gospital terapiyada yana chuqurroq tanishasiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Savollar bo'lsa, marhamat. Savollar bormi? Marhamat, savollar. Meni eshitasizmi? Savollar bormi, savol? Marhamat, savollar bo'lsa yana yozma shaklda ham uzatishingiz mumkin. Rahmat, xayr.